Sıraya Mazen'in anatomi motivi. Bu afg'on qizlari bir necha yildan so'ng birinchi marta oliy dargohga qaytishmoqda. Bu ularning dandi oliygohidagi birinchi kuni. Ular o'z yurtlarida qo'lga kirita olmagan orzulariga erishish umidida. Buni uhdasidan chiqqanimizdan o'zimni juda baxtiyor his qilyapman. Britaniyada va xalqaro bir oliy dargohida dars o'qib, orzularimga erishib, vatanimga xizmat qilishim xayolimda ham kelmagandi. Bugun biz juda xursandmiz. 2 yildan so'ng o'qishni boshlash uchun yana oliygohga qaytib, dars o'qishimiz mumkin. Ular Afg'onistonning turli hududlarida. U yerda ular turli oliygohlarda ta'lim olishgan. Biz Afg'onistonda turli semestrlarda edik. Shaxsan men 7-chi semestrni boshlashim kerak edi. Men esa shifokor bo'lib, xalqim va jamiyatga xizmat qilishim kerak edi. Afsuski, oliy dargohlar yopilgani uchun o'qishni davom ettira olmadim. Taliban hukumati oliy bilim dargohlari eshiklarini talaba qizlar uchun yopgani tufayli bu qizlar ham ta'limdan man etilgan millionlab afg'on qizlari kabi kelajakka umidlarini yo'qotgandi. Ammo Afg'onistondan minglab kilometr uzoqda Skotlandda ularga oliy ta'lim zaminasi yana bir bor yaratilgan. Bu 5 nafar qiz Skotlanddagi turli oliygohlarda tibbiyot bo'yicha o'qishni davom ettirish uchun kelgan 19 nafar talabaning bir qismidir. Ularning bu yerga kelib ta'lim olishlariga Linda Norgru xayriya jamg'armasi zamina yaratgan. Linda Norgru 2010 yilda Afg'onistonda o'g'irlab ketilganidan keyin qutqaruv amaliyoti paytida halok bo'lgan britaniyalik xayriya tashkiloti xodimi edi. Bugun juda yaxshi kun bo'ldi. Ya'ni 3 yildan so'ng biz birinchi marotaba sinfda o'tirib dars o'tdik. Bu anatomiya darsi edi. Uning ba'zi qismlarini biz allaqachon o'rgangandik, lekin biz o'zimizni juda yaxshi his qildik, chunki biz ancha vaqtdan keyin qayta ta'limimizni boshladik. Biz yangi sinf va butunlay boshqacha bir tizimga kirdik. Biz uchun bu juda ham quvonchli bo'ldi. Umid qilamizki, bir kun kelib bu binodan farohat kiyimi bilan chiqishni va farohat dupimizni osmonga otishni orzu qilamiz. Kelajakda esa xalqimizga bir shifokor sifatida xizmat qilishni orzu qilaman. Ular shu yerda joylashgan bo'lsa-da, Afg'oniston har doim ularning xayol va fikrlarida. Bizga o'xshagan ortda qolgan qizlarning hammalari o'qib, orzularga yetishlarini orzu qilaman. Umid qilamanki, boshqa qizlarga ham shunday imkoniyat yaratiladi. Yurtimizda ham ta'limdan chetda qolgan qizlar ham o'qishni davom ettirishlari uchun shunday imkoniyat yaratilsa va ular orzularga erishsa. 2021 yilda Taliban Afg'oniston ustidan nazoratni qayta qo'lga kiritganiga qadar minglab qizlar turli sohalarda oliy ta'lim bilan shug'ullanib, ko'plab xorijiy burslar orqali turli fakultetlarni bitirgan. Ammo endi bu imkoniyat cheklangan. Skotlandga kelgan bu qizlar bunday imkoniyatlarni topgani uchun o'zlarini baxtli deb bilishadi.